Snapdragon Gen 3 prosesori birinchi bo'lib mana shu smartfonga qo'yilgan va bu smartfon birinchi bo'lib HyperOS versiyasini qabul qilgan. Tanishib olamiz Xiaomi 14 Pro Natural Titan rangida. Yaxshilab joylashib olamiz. Bugungi obzorimiz juda ham kuchli smartfon haqida. Hammaga assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bir necha kun oldin Instagram sahifamga story joylagan edim. YouTube uchun 3 ta mavzu tayinlab qo'yganman. Shularning orasida mana shu smartfon ham bor edi, Xiaomi 14 Pro. Juda ham ko'p obunachilarimiz Xiaomi 14 Pro ga qiziqqanligi uchun bugun shu smartfonni obzor qilishga qaror qildim. O'rtoqlar obzor qilishni boshlaymiz. Birinchi navbatda biz unpacking qilamiz bu smartfonni. Bu smartfon ichidan nimalar chiqadi? Bu smartfonni o'zi qanaqa? Shu paytgacha hali biror marta ham qo'limga ushlab ko'rmaganman. O'zi umuman ko'rmaganman. O'zbekistondagi menimcha birinchi obzor shu bo'lsa kerak. Men video post berganimda o'zbek tilida hali bu smartfonni obzori yo'q edi. Xullas, obzori boshlashimizdan oldin birinchi unpacking qilamiz. Komplektdan nimalar chiqadi? Birinchi hissiyot qanaqa bo'ladi? Hozir boshlaymiz. Birinchi navbatda biz smartfonni ochib olishimiz kerak bo'ladi. O'zining maxsus plyonkasidan ochib olamiz. Shuni hozircha bizga kerak emas. Xo'p. Rostakasim qattiq ekan. Korobkani mana bu joyini hozirgina men videoga obzor qilishga tayyorlayotganimda qo'limdan tushib ketdi. Mana shu joy bilan tushdi, pachoqlab qo'ydim. Xo'p. Birinchi navbatda biz mana bu korobkachani olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Chexoli bilan tanishib ko'ringlar, o'rtoqlar, chexoli qanaqa ekan. Shundoq qimmat smartfonni chexoli qanaqa ekan, ko'ramiz. Xo'p. Dokumentlari kerak emas. Plastmassali prozrachniy chexol chiqdi. Ne? Tushunmadim. Nega bu qimillayapti? Nimadir qilayapti? Mana mikrofonga boring, chexolni. Ani chexol buni hozir tekshirib chiqamiz. Xo'p, smartfonni olamiz. Har doimgidek birinchi komplekt, keyin smartfonni o'ziga o'tamiz. Xo'p, komplekt bilan tanishadigan bo'lsak, 120 wattli adaptor, 120 watt o'rtoqlar juda ham zo'r degani. Mana bitta narsa kayfiyatim buzdi. O'rtoqlar, shunday qimmat telefon 1000 dollardan oshib turadigan smartfonda haligacha USB-A, USB-A Type-C emas, mana USB-C, ya'ni USB-A orqali zaryadga oladi. Type-C smartfonga adaptorga USB-A. Men shu narsasi menga uje boshlandi, menga shu narsasi yoqmadi, USB-A ligi. Xullas, komplektdan USB Type-C, USB-A va adaptor, 120 wattli adaptor chiqar ekan. Endi smartfonni o'ziga o'tadigan bo'lsa, o'rtoqlar, smartfon, voy, smartfon boshqacha. Smartfon boshqacha 14 Pro ayniqsa Natural Titanium 16 GB operativka 1 TB asosiy xotira. Ochamiz smartfonni. Voy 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 boshqacha ekan haqiqatda. Juda ham boshqacha. Smartfon mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. To'g'risi aytsam bor, smartfonga kasal bo'ldim. iPhone 15 Pro Max'i ushaganimda ham bunaqa hissiyot bo'lmagan edi, chunki men birinchi ushagan iPhone 15 Pro Max'im qora rang bo'lgan, naturalni keyin ushaganman. Mana bu smartfonni hozir naturalni ushab ko'rib, to'g'risi men hayratda qoldim. Men boshqacha hissiyot oldim. Smartfon haqiqatda o'zgacha. Ana endi boshqacha bo'ldi. Smartfon haqiqatda o'zgacha, o'ziga yarasha chiroyi bor. Smartfonni komfortini his qilyapman. Juda ham o'zgacha o'rtoqlar, ushaganda haqiqatda qo'lga juda ham yoqimli. Ayniqsa chetlari dumaloq bo'lganligi uchun o'rtoqlar qo'limga misol uchun zo'r yumshoq bo'lib turibdi, botmayapti. Smartfonni og'irligi 223 gram, ya'ni o'zini bo'yiga va o'zini tashqi ko'rinishiga, ya'ni gavdasiga yarasha og'irligi bor. Misol uchun ba'zi smartfonlar og'ir bo'lib ketadi, bu unaqa emas. Qanaqadir yoqimli his qildim o'rtoqlar. Haqiqatda zo'r ekan. Ayniqsa o'rtoqlar mana bu kamerani chetidagi oranjiy detali o'zgacha chiroy berib turibdi. Bunaqa oranjiy detal mana bu joyda ham bor ekan. Ya'ni power knopkada o'rtasida liniya ketgan shunaqa chiziq. Bu ham oranjiy o'zgacha dizayn berib turibdi. Lekin bitta narsa o'rtoqlar, menga bitta narsasi yana yoqmadi. Yoqmagan narsa hamma knopkalar bitta joyda ekan. Misol uchun men bu narsa komfort emas deb o'ylayman. Bu men uchun shunaqa. Google Pixel 8 Pro da obzor qilganimda ham shu narsani sezgan edim. Knopkalar bitta joyda bo'lganligi. Misol uchun ba'zi holatlarda knopka telefonni yoqish uchun bossasiz, soat ko'rishgami, nimadir ko'rish, umuman bosganingizda power knopkani bosaman deb ovoz ko'tarish yoki pasaytirishni bosib yuborish ehtimoli juda ham ko'p bo'ladi. Bu smartfonlarda, ya'ni knopkasi bitta joyda joylashgan smartfonlarda mana shu narsa menga yoqmaydi. Endi kimga qanaqa bilmadim-u, menga shaxsan bu narsa yoqmaydi. Sizlarga ham bitta savol beraman. O'rtoqlar, knopkalar bir joyda joylashsa sizlarga qanaqa komfort beradi? Yoqadimi, yoqmaydimi? Mana shu narsa bo'yicha izoh qoldiringlar. Menga bu narsa juda ham qiziq bo'ladi. Balki ko'p odamlarga yoqmasin. Balki menga o'xshagan odamlarga, bandaki odamlar juda ham ko'p bo'lsa kerak, yoqmaydi. Misol uchun mana shu joy yoqmadi. Dizayn zo'r, komfort, natural titanim, boshqacha rang, o'zgacha. Mana shu joyni lekin menga yoqmadi. Men
ikkita minus topdim. Birinchisi adapterda minus topdim. Ya'ni USB Type-C emas ikki tarafi ham. İkinci minus menge yokmagan joy mana shu, ya'ni knopkalar bir joyga joylashganligi. Hozir siz bitta narsa o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu Apple'dan o'g'irlabdi. Ya'ni Titanium bilan ishlab chiqarishi birinchi Apple boshlab bergan iPhone 15 Pro va iPhone 15 Pro Max'dan o'g'irlagan deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Aslida esa unaqa emas. O'rtalar hozir men sizga bitta ma'lumot beraman. Birinchi bo'lib Titanium bilan ishlab chiqarishi Apple kompaniyasi boshlamagan. Birinchi bo'lib 2005 yil, bundan 18 yil oldin Gresso degan kompaniya o'zining Gresso Cruiser Limited Edition degan telefonida Titanium material ishlatilgan. Ana o'sha paytlarda birinchi bo'lib Titanium bilan telefon ishlab chiqarishi boshlagan. Apple undan keyin boshladi, undan keyin Xiaomi, undan keyin Samsung. Xulosa qilamizki, ideya Apple'niki emas. Apple'dan oldin bu ishni allaqachon qilib bo'lishgan. Displeyga to'xtalgan bo'lsa, yordalar, displey juda ham ajoyib. Smartfon displeyi to'liq tekis emas, ramkalari, ya'ni displey ramkalari ozgina qayrilgan. 6.73 dyumli AMOLED ekran o'rnatilgan. Razolyutsiyasi 1440x3200, yangilanish tezligi 120 Hz. Bu juda ham zo'r degani. Dolby Vision qo'llab-quvvatlaydi. Eng asosiysi o'rtalar, maksimal yorug'lik 3000 nit. O'rtalar bu zo'r, o'rtalar haqiqatda 3000 nit bu juda ham yaxshi. Quyoshda, yorug'da smartfon displeydan bemalol foydalansangiz bo'ladi. Display plavni juda ham yumshoq, juda ham yoqimli. O'rtalar, bu display menga yoqqan tarafi osilib ko'rsaman. Nastroykasi ekranimizda display bo'limiga kirib turib, sal pastroq o'chiramiz. Full HD turgan bo'lsa, biz buni WQHD Plus ga o'tkazamiz. Bu narsa nima qilib beradigan savol tug'ilishi mumkin. O'zi bu funksiya faqat qimmat smartfonlarda bo'ladi. Bu juda ham sizga videolarni, tasvirlarni juda ham yoqimli ko'rsatish imkoniyatini paydo qilib beradi. Xullas, sifati juda ham zo'r bo'ladi. O'zi mana bu joyda ko'rishingiz mumkin. Razolyutsiyasi 3200 ga 1440. Bu juda ham zo'r degani. O'rtalar, hamma smartfonda ham bo'lmaydi bu narsa. Ha, bu display yanada yaxshiroq qilish uchun o'zini standart holatdagi yangilanish tezligi o'zi mana ko'rishingiz mumkin. Bu joyda 60 turgan bo'ladi. 60 turgan ekan, buni 120 qiladigan bo'lsa, o'rtalar yanada sifatli, yanada yoqimli, yanada zo'r ishlash imkoniyati paydo bo'ladi. Xullas, o'rtalar display juda ham zo'r. Smartfon 2023 yil oktyabr oyida taqdim etilgan iPhone 15 seriyasidan bor yo'g'i bir oylik kichkina. Bu smartfonimizda flagmanlar oilasi kiradi, ya'ni flagmanlar oilasini kattalaridan ham sevib bo'ladi. O'rtalar, chunki hozirgi kunda bu smartfon kuchli smartfon va juda ham qimmat smartfon. Narxini o'rtalar video davomida bilib olasizlar. Xullas, bu smartfonimizda IP68 qo'llab-quvvatlaydi, Wi-Fi 7 ni qo'llab-quvvatlaydi. Bu smartfonning operatsion tizimi HyperOS Android 14 bilan ishlab chiqarilgan. Protsessorga to'xtaladigan bo'lsak, o'rtalar, protsessor boy aytganimdek Qualcomm Snapdragon Gen 3 protsessor bilan jihozlangan. Xabaringiz bor, bu protsessor eng oxirgi protsessor, hali bundan keyin Qualcomm protsessor chiqarmadi. Juda ham kuchli protsessor. Bu protsessor hozirgi kunda sanoqli telefonlarda bor. Misol uchun S24 Ultra, OnePlus 12, OnePlus 12 ham YouTube kanalimda obzori bor, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Realme ning qaysidir modelida bor va shu qatorida Xiaomi 14 Pro da ham Gen 3 protsessor qo'yilgan. Protsessor rostakasim juda ham kuchli. Operatsiyasiga to'xtalgan bo'lsak, DDR5 texnologiya asosida 12 GB va 16 GB versiyalari sotuvda bor. Asosiy xotiramiz 256, 512 va 1024, ya'ni 1 TB versiyalarini ham sotib olsangiz bo'ladi. Protsessor qanchalik kuchli, hozir sinab ko'ramiz. PUBG o'yinidan test qilishni boshladik. Endi hozir nastroyka qilib ko'ramiz. Hop, qaysi grafikani ochib beradi, ko'ramiz. Grafik ekranimiz, hop, 90 yo'q o'rtalar, extreme, ya'ni 60 FPS. Hozircha 90 yo'q, bu yangi model bo'lganligi uchun. Hattoki bu smartfonda Google Play, ya'ni Google Series ham yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin, buni men o'zim tashqaridan ustanovka qilganman. Ruski yozuv ham yo'q, hali global versiyasi chiqmaganligi uchun tashqaridan ustanovka qilganman. Xullas, hop, yana qaytamiz o'yinga. Hop. Endi bu smartfonda Game Turbo degan rejim bor. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda FPS'larni o'zi ko'rsatib turadi. Mana bu joyda FPS'larga qaranglar, mana shu FPS'larni ko'rsatadi. Balansga kirib turib, buni bor kuchini ishlatamiz, funksiyani yoqamiz. O'ynalish yanada tezroq bo'ladi. Yanada yaxshiroq o'ynaladi. Hozircha bu nastroykani o'zida ham o'ynalish yomon emas, juda ham zo'r, juda ham plavni. Ko'ringlar, Game Turbo'ni ochinglar, qanaqa ko'rsatkich beryapti. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin bu joydan. Stabilni FPS 60, protsessor ishlashi, ko'rayotganingizdek, turbo rejimda mana shunaqa ishlaydi. Shu joydan turbolarni ko'rsangiz bo'ladi. Xullas, o'rtalar, PUBG'da 90 yo'q, lekin keyinchalik qo'shilishi aniq, chunki kuchli protsessor, hali ma'lumki dagor qilishmagan, xullas keyinchalik ham qo'shiladi. 23 Ultra da ham bosh shunaqa bo'lgan, keyin ruxsat berardi. Yaqinda Ayli to'rgan 60 FPS berdi, hattoki unda ham yo'q edi 60 FPS. Shunaqa sekin-sekin qo'shiladi o'rtalar. PUBG'da shunaqa gaplar. Call of Duty o'yinidan test qilib ko'ramiz o'rtalar. Hozircha ranglarini juda ham yorqin ko'rsatyapti o'rtalar. Hali nastroyka qilib ko'rmadim. Xo'p, endi nastroyka qilib ko'ramiz. Settings, grafikani ochamiz. Xo'p, ultra bor o'rtalar. Ultrada max yo ultrada, xo'p, maksimumda very oxirigacha va bu joyda ham max. Maksimumni maksimum o'ynasa bo'ladi, lekin hozir grafika o'zgarmaydi, lekin mana shu grafikani qo'llab-quvvatlayotgan. Xo'p. Xullas, Call of Duty'da yaxshigina ko'rsatkich bor.
yaxshigina ko'rsat, maksimumni maksimum o'ynayapti. Ultradan ham ko'taryapti. Ultrada menimcha hozir ko'ringlarchi, hozir 1 minut. Hop, ultrada. Ultra. Ha, ultrada menimcha, hay, yo'q, height ham ko'tarmasdan. Ultrada low, medium, medium, o'rtacha. Ultrada mana shunaqa grafikda o'ynalar ekan. Mantrasiga mazza qilganim o'yinda o'rtalar. Ikki tarafdan ovoz chiqyapti. Baland qilinglar, mana eshitinglar o'zingizlar. Ovozga mazza qilinglar, ovozga. Ovoz juda yaxshi. Ovoz eshitasizlarmi? Ovoz eshitasizlarmi o'rtalar? Ovoz vobshe egallagan, to'g'risi bor. Ikkita kalonka bo'lgan rostakasdan effekt berar ekan ovozni. Ovozni o'ynasa mazza deb o'ylandim. Xullas, Call of Duty o'yinida shunaqa gaplar o'rtalar, maksimum ochdi, mediumni ochdi, maksimumga maksimum grafika ochdi. Call of Duty tushunadiganlar endi buni juda ham yaxshi tushunadi. Qanchalik zo'r ekanligini o'zingizlar bitta baho bera olasizlar. Smartfonda ikkita dinamika bor, tepa qismida va pastki qismida dinamika bor. O'rtalar, bu smartfonning ovozi juda ham zo'r bo'lishi kerak. Hozir o'rtalar bitta musiqa qo'yib, ovozini tekshirib ko'ramiz. Smartfonning tepa qismiga va pastki qismiga o'rtalar dinamika joylashtirilgan. Smartfonda ikkita dinamika bor, stereo dinamikalar. Hozir bu dinamikalar qanchalik zo'r chiqarib beradi? Tekshirib ko'ramiz, bitta musiqa qo'yib ko'ramiz. Menimcha shuni bo'ldinglar o'rtalar, bu smartfonning ovozi qanchalik zo'r chiqarishini, endi mikrofonga qanaqa yozyapti men bilmadim, lekin o'zi umuman qo'limga ushlab hozir bu smartfonda bitta musiqa qo'yib eshitaman. Juda ham zo'r, juda ham baland va sifatli. Ayniqsa o'yin o'ynaganda yoki kino ko'rganda menimcha bu smartfonda ovoz juda ham zo'r effekt bersa kerak deb o'ylayman. Xullas menga yoqdi o'rtalar, bu ikkita dinamika bilan ishlab chiqarilganligi ovozda yaxshigina o'rtalar rol o'ynab berar ekan, juda ham baland chiqaryapti. Kameraga to'xtalgan bo'lsak, o'rtalar juda ham ajoyib dizaynda 4 ta kamera model o'rnatilgan. Leica kompaniyasi kamerani ta'minlab bergan. Xabaringlar bor, Leica kompaniyasi anchadan beri Xiaomi ning flagman seriyalariga kameralarni ta'minlab keladi. Asosiy kameramizda 50 megapiksel optik stabilizatsiya bor, lazerning fokuslari bor. Keng qamrovli kameramizda 50 megapiksel va teleobyektiv uchun ham xizmat qilgan kamerasi 50 megapiksel va 4-chi modulli kamera effect bok rejim pro va ra formatda syomka qilish uchun ham 50 megapiksellik kamera o'rnatilgan. O'rtalar, bu smartfonni kamerasi hozir video syomka qilamiz, foto syomka qilamiz, test qilib ko'ramiz. Kamerasini test qilish boshladim o'rtalar. Bu smartfonda 8K 24 fps, 4K 60 fps, 4K 30 fps, Full HD 60 fps, xullas hammasidan bor. Kassasi yomon emas, mana. Yaxshi, videoga zo'r ovozda. Yomon emas. Endi hozir bitta yaqinlashtirib syomka qilib ko'ramiz. Mana shu to'g'ridagi bannerni hozir yaqinlashtirib syomka qilaman. Yozuvni o'qisa bo'larmikan? Hozir tekshirib ko'ramiz. Yozuvni bemalol o'qib olaman. Yozuvni ko'rish hech qanaqa muammo yo'q. Yana bitta banner bor yonida. Odamlarning yuzini ham juda ham tiniq ko'rsatib beryapti. Mana ko'rayotganingizdek. Kadrdan kadrga o'tishlari ham juda ham yaxshi. Mana bu bannerni ham syomka qilamiz. Xullas, yaxshi, yomon emas. Yaqinlashtirib bemalol yozuvlarni syomka qildi. Yozuvlarni bemalol o'qisa bo'ldi. Mana ranglarni ajratib berish ham, misol uchun mana rangli joyga syomka qo'yaman. Xullas, asosiy kameramiz menga yoqdi. Juda ham yaxshi. Hop, 3x ta mashinani yaqinlashtirib ko'ramiz, ya'ni yaqin obyektni qanaqa kino syomka qilar ekan. Mana 3.10x yaqinlashtirildi. Juda ham sifatli tarzda syomka qilyapti. Xullas, asosiy kamerada shunaqa gaplar o'rtalar, asosiy kamera juda ham yaxshi desa bo'ladi. Oldi kamerasini test qilishni boshladim. O'rtalar, oldi kamerasi 32 megapiksel, 4K 60 fps da bemalol syomka qilsa bo'ladi. Ko'rayotganingiz, oldi kamerasi ham yomon emas. Juda ham yaxshi syomka bo'ldi. Masalan, mana binolarni chiqib ko'ramiz, rangli joylarni syomka ko'ramiz. Oldi kamera ham yomon emas ekan. Oldi kamerasi yo'q deb menga. Zadirishga bo'lmayapti. Kadrdan kadrga o'tishlari hozir 4K 30 fps olibman. Pirlab ketmayapti. Misol uchun, ba'zi smartfonning oldi kamerasi bo'lsa, kassasi buzilib ketadi. Kassasi buzilmayapti. Menga oldi kamerasi yo'q. Thank you.
smartfonni batareyasiga to'xtaladigan bo'lsak, 4880 amperli batareya o'rnatilgan. 120 watt adapter orqali 18 daqiqada to'liq to'ldiradi deb kompaniya e'lon qilgan edi. Lekin o'rtalar internetda shunaqa gaplar o'qidim. Ba'zilarda 22 daqiqa, ba'zilarda 26 daqiqada to'ldirayotgan ekan. Men o'zim hali tekshirib ko'rmadim, balki 18 ham bo'lishi mumkin. Lekin o'zim o'qiganim 22, 26 xullas 20 minutdan oshar ekan. 26 bo'lgan taqdirda ham menimcha bu zo'r degani o'rtalar 120 watt 26 daqiqada to'liq 100% zaryad olish imkoniyatiga ega. Xiaomi 14 Pro'ni narxi qanaqa ekan degan savol tug'ilishi mumkin. Narxlar hammada har xil. O'zi bozorlarda to'lib ketmagan bu telefon, faqat zakazga olib kelishdi. To'rtali bu telefonni obzor qilishimdan oldin qidirib ko'rdim. Yo'q edi, keyin zakaz qilishga majbur bo'ldim. Hozircha bu smartfon bozorda yo'q, lekin zakazga o'rtalar 850 dollardan boshlab 1050, 1060 dollargacha bu smartfonlarni siz sotib olsangiz bo'ladi. Misol uchun 850 dollarga 250 olsalik qora va boshqa rangini olasiz. 512 tali olishingiz mumkin. 900 qanchur atrofida va bu 1000 dollardan oshu 1050 1040 atrofida mana shu smartfonni siz hozirgi kunda sotib olsangiz bo'ladi. Balki keyinchalik bu smartfon narxi tushishi ham mumkin. Men sizga 12 martda olinmoqda 2024 yil mana shu kundagi narxi sizlarga aytaman. Xullas qo'limdagi smartfon aynan 1 terabaytligi natural titan rangini 1040 1050 dollar atrofida sotib olishingiz mumkin. Xullas o'rtalar smartfon yaxshi, smartfon zo'r, lekin o'rtalar men boy aytganimda ikkita minus bor. Men uchun o'rtalar birinchi minus bu knopkalarni bir joyga joylashib noqulaylik tug'diradi. Bu mana shu minus. Ikkinchi minus o'rtalar smartfon 1000 dollardan oshib turadi, lekin hali ham adapterda USB A. Misol uchun ikki tarafi ham USB Type C o'tkisi bo'lardi, lekin hali ham USB A da qolib ketganligi bu menga yoqmadi. Endi o'rtalar sizlarning fikrlaringizni men kutib qolaman. Smartfoni nimasi sizga yoqdi? Qaysi xususiyati sizga yoqmadi? Dizayni yoqdimi? Alohida dizayn uchun sizlardan alohida fikr kutib qolaman. O'rtalar ayniqsa ranglari va mana bu oranjiy detallari bilan jihozlanganlar sizga yoqdimi? Ko'rinishi yoqdimi o'rtalar? O'yinni o'zini ko'rsatishi, kameraga syomka qilishlari, qaysi biri yoqdi, qaysi biri yoqmadi? Sizlarning fikrlaringiz har doimgidek men uchun juda ham qiziq bo'ladi o'rtalar. Izohlarda sizlarning fikrlaringizni kutib qolaman. Bugungi obzor bizani shu bilan yakunlaymiz o'rtalar. Obzor sizga yoqqan bo'lsa, bitta like, bitta chiroyli komment bilan bildirib qo'ysangiz, mana kanalni rivoji uchun ancha hissa qo'shgan bo'lasiz. Keyingi videolarda qaysi mavzular haqida va qaysi smartfonni obzor qilishimizni so'rab qolasizlar, izohlarda yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.